Haqiqiy erkaklar eshitadigan ashulani topdim, to'g'risi. Erkak kishi hech qachon o'zi uchun yashaymaydi-da, mehribonim. Erkak kishini bir kosa ovqatga ham qonni to'yadi. Prosta ota-onam yaxshi yashasin. Misol uchun ayolimni lash-lushlari, latta-puttalari uchun yaxshi sharoit qilib beray, bu qiladigan maqsadda erkak kishi ko'proq uydagilarning orzusini amalga oshirish uchun ko'proq harakat qiladi-da. Xuddi shunaqa ashula topdim, to'g'risi. Ani eshitib tan berdim. Bunaqasi bo'lmagan, to'g'risi, mehribonim. Ani ashulalarni erkagi deydi-yu, xuddi shunaqa mehribonim. Bitta o'zingiz uchun eshitib ko'ring bo'ldi. Ani shunaqa joyi yoqdiki, kompot bo'lasiz bu ashulani eshitib. Qarang. Özüm üçün yaşamapman anglasam, tutman yana sizni bilmay senlasam. Boshim qotdi hayolini tanlasam, dunyo seni bir kamliging shu ekan. Boshim qotdi hayolini tanlasam, dunyo seni bir kamliging shu ekan. Boshim omon bo'lsa do'ppi topilgay,